Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Navbatdagi dastlabki xizmatimiz Qo'qon shahri Dang'ara tumaniga olib kelib ishlatib berdik 50 ga 2 metrlik gigantidan. Ana shunday katta oshxona qilayotgan ekanlar akamiz. Chiroyli qilib remontlarni qilib qo'yibdilar. Shunga паровое отопление qilish esdan chiqib qolgan. Bizga murojaat qilgandilar. Bugun mana nechida заказ qiluvdingiz, aka? Обед dan keyin заказ qilgandik. Уже yetib keldi, a, сразу. Keldi, olib kelib beraman. Dastlabki xizmatlarni tez, xudo xohlasa, barcha hududlarga, O'zbekistonning barcha hududlariga yetkazib beramiz. Vodiyda bir kunda, Voha tomonga 2-3 kun ichida xudo xohlasa yetkazib beramiz. Aka, bir ishlashni bir ko'ringchi. Chin so'z Ma'qul, isboti. zo'r aka. Sizga katta rahmat. Tavsiya qilaman hammalarga. Oila zo'r narsa ekan, yaxshi. O'sha internetda ko'rganingizcha bor ekanmi ishlashi? Shu. Ko'ngildagidek bo'ldimi, aka? Ko'ngildagidek, aka. Ishlashlari juda ham чётко, ustiga kiyimlarni yoyib quritsa ham bo'ladi. Qaynoq holatda mana issiq berishni уже boshladi. Xudo xohlasa, xonangiz, aka, 2 soatda jangillataveradi. Yaxshi kuningizga buyursin, aka. Kechqurun bo'lsa ham olib kelib berdilar sizlarga katta rahmat. Xudo xohlasa, mana доставка larimiz tez. Ha, xudo xohlasa, cho'ntakbop. Yaxshi. Oshxona bo'laveradi. Sizlar ham shunday katta qilib oshxonani qilib, паровое отопление ni esdan chiqarib qo'ygan bo'lsalaring, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Ushbu ekrandagi telefon nomerlarda WhatsApp, Telegram bor. Mabodo tusholmay qolsalaring telefonimizga WhatsApp, Telegramdan yozishlaringiz ham mumkin. Barchaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lib, bir donadan layk bosib qo'yinglar. Bu 2 metrligimiz kunlik tok расход lari 20 ming so'm, o'zi o'chib yonadigan termostatli bo'ladi. Bizning manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Shahar qishlog'idanmiz.